Kosovo 11-də oxuyanımdan. Bu medisina sahəsində 1987-ci ildən bəri işləyib gəlmişəm. Əsl yönəlişim pediatriya sahəsi. Oxirgi 27 il davomida nefrologiya bilan shug'ullanib kelganman. Ya'ni buyrak kasalliklari bilan. Nevrologiya sohasi bilan nefrologiya sohasi bu boshqa-boshqa soha. Nevrologiya sohasi bu asab tizimi kasalliklari bilan shug'ullanadi. Nefrologiya kasallik sohasi bu siydik tizimi va buyrak kasalliklari bo'yicha alohida yo'nalish. 18 yoshgacha bolalarni hamma kasalliklari bilan murojaat qilishadi. Shularning orasida mutaxassisligim nefrologiya yo'nalishi bo'lgan bo'lganligi uchun atrofdagi poliklinikalar, ayrim xususiy shifoxonalar, shu jumladan yaqin atrofda joylashgan bolalar kasalxonalarida ham masalan nefrologim maslahati kerak bo'lsa, yuborishadi. Bular orasida endi kattalar ham bor, kontingent. Katta yoshdagilar ham bor. Endi bahorda havo o'zgaruvchan havo. Havo yaxshi bo'lib turib, birdaniga sovuq tushishi mumkin, yomg'ir bo'lishi mumkin, orada qor yog'ishi mumkin. Endi aholi ham ertalab masalan ishga yoki o'qishga ketayotganingizda yupunroq kiyingan bo'lishingiz mumkin. Havo aynigandan keyin shu yupqa kiyinganingizni asorati ham bo'ladi. Biz aytamiz, hali sovuq qochishdan keyingi kelib chiqadigan siydik yo'lidagi muammolar. Bu haligi sistitla deymiz, surunkali pielonefrit borlarda buyrak yallig'lanishini zo'riqish davriga to'g'ri kelib qoladi. O'sha sovuqda qolib ketish asorati sifatida o'sha kasallik qo'zg'alishiga olib kelishi mumkin. Ko'proq shu. Keyin yana ikkinchi faktor bu o'sha virusli har xil infeksiyadan keyingi bo'ladigan siydik yo'lidagi asoratlar. O'rganish kerak. Qani uyda nima qiladi, qanaqa ovqatlanadi, sharoiti qanaqa? Oldin shu narsaga e'tibor berish kerak, chunki masalan, shunaqa bemorlar keladi, o'shalarga qimmatroq dori yozishga to'g'ri keladi, shunda ham biz lekin so'rashimiz kerak. Mana shunaqa narsani qilsak yaxshi bo'lardi, lekin siz shu narsani ola olasizmi deb oldin shu savolni berish kerak. Men masalan, har bitta kelgan bemordan mana mana shunaqa narsa yozmoqchiman, siz ola olasizmi deb so'rayman. Agar yo'q, mana buni sharoitim to'g'ri kelmaydi desa, ana o'shanda ham boshqa yengilroq, arzonroq dori yozishga harakat qilamiz. Lekin o'sha odam shu narsadan shifo topish kerak deb. Chunki kelganda faqat odamni o'ziga qarab emas, uni cho'ntagini ham o'ylab yozishga to'g'ri keladi. Lekin faqatgina dori emas, oldindan o'sha ovqatlanish tartibi, kun tartibi, qanaqa yashash sharoiti qanaqa, chunki ayrim buyrak kasalliklari bor. Organizmda o'sha modda almashuvini buzilishidan kelib chiqadigan kasalliklar. Ya'ni masalan, metabolik nefropatiya, tosh kasalliklari deymiz. Ularni asl negizida o'sha organizmda modda almashuvini buzilishidan kelib chiqadigan bu faktorlar yotadi. Biz o'shani yo'qotsak, u kasallikni oldini ham olgan bo'lamiz, davolashiga ham hissa qo'shgan bo'lamiz. Buyrak kasalliklarida ham tabiiy yo'llar bilan, o'sha har xil damlamalar bilan buyrak kasalliklarini oldini olsa bo'ladi. O'sha tuzlarni eritish mumkin, buyrakdagi yallig'lanishni ya'ni to'xtatadigan yoki yallig'lanishni oldini oladigan giyohlar ham mavjud. Sulilar bor, masalan, oddiy xalqda ko'p tarqalgan sulini aytamiz. Suli damlamasi xalq tabobatda oldindan ishlatilib kelingan. Jigar xastaliklarida ham, buyrak xastaliklarida ham sulini damlamasi 100% yordam beradi. Hozir haftada 3 kun dushanba, chorshanba va juma kunlari 9-dan 3 gacha qabul vaqtida. Hammamizni, xonadonimizni faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Sog'lik salomatlik bo'lsin. Sog'lik salomatlik bo'lsa hamma narsa tatiydi. Yaxshi kunlarimiz ham ko'p bo'ladi. Faqat yaxshi kunlarda uchrashaylik, sog' bo'laylik.